Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedovning oilasi og'ir judolikka uchradi. O'zbek milliy akademik drama teatrining zabardast aktyorlaridan biri O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedovning oilasi og'ir judolikka uchradi. Ma'lum qilinishicha, Yoqub Ahmedovning turmush o'rtog'i Muhabbat Ahmedova 60 yoshida olamdan ko'z yumgan. Fursatdan foydalanib, O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedov, uning oila a'zolari, marhumaning yaqinlariga hamdardlik bildiramiz. Alloh taolo marhumani mag'firat qilsin, rahmatiga olsin.